Hürmetli yurttaşlar, Amerika Koşma Ştatlarına John Hopkins namlı üniversiteden alınan malumatı göre, fakat ahirki bir günlü özü de dünya hem cemiyeti de 95 binden köprak halette koronavirüs keserliği röhatke alındı. Röhatke alınan bemallarının 4'ten bir kısmı Amerika Koşma Ştatlarına doğru geliyordu. Ushbu davlatda oxirgi bir kunda ro'yxatga olingan bemorlarning soni 25 mingdan ortiqroqni tashkil etdi. Shunday qilib, Amerika Qo'shma Shtatlarida koronavirus kasalligi bilan ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni 1 263 mingdan ko'proqni tashkil etyapti. Rossiya Federatsiyasida ro'yxatga olingan bemorlarning soni 165 mingdan ortiqroqni tashkil etgan bo'lsa, Qozog'iston Respublikasida 4422 nafarni, Qirg'iziston Respublikasida 871 nafarni, Tojikiston Respublikasida 379 nafarni tashkil etyapti. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasida koronavirus kasalligiga chalingan bemorlarning umumiy soni hozirgi daqiqalarga kelib 2266 nafarni tashkil etyapti. Kasallanganlarni davolashda ijobiy natijalar qayd etilyapti. Faqat oxirgi bir kunning o'zida 76 nafar fuqarolarimiz koronavirus kasalligidan to'liq sog'aygan va reabilitatsiya markazlariga o'tkazilgan. Shunday qilib, koronavirus kasalligi ilk bor qayd etilgan kundan to'sh bugungi kunga qadar 1577 nafar fuqarolarimiz bu 70%dan ortiqroqni tashkil qiladi. Kasallikdan to'liq sog'aygan va reabilitatsiya markazlariga o'tkazilgan. Hurmatli yurtdoshlar, Sog'liqni saqlash vazirligi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, hozirgi paytda 679 nafar fuqarolarimiz koronavirus kasalligi bo'yicha davolash muolajalarini olishni davom ettirmoqda. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, bemorlarning 10 nafarining ahvoli og'ir, bir nafarining ahvoli o'ta og'ir deb baholanyapti. Hurmatli yurtdoshlar, prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan selektor yig'ilishida berilgan topshiriqqa muvofiq respublika komissiyasi tomonidan ma'muriy hududlar toifalarga bo'linib chiqildi. Unda kasallikni qayd etilishi, kasallikka chalingan bemorlarning mavjudligi yoki bo'lmasa kasallik qayd etib turilganligi e'tiborga olindi. Shunday qilib, respublika hududlari yashil, sariq, qizil hududlarga bo'lib chiqildi. Yashil hududlar bu hozirgi paytga kelib koronavirus kasalligiga chalingan bemorlari yo'q hududlar yoki bo'lmasa mavjud bemorlari to'liq davolanib reabilitatsiya markazlariga o'tkazilgan hududlarni yashil hududlar deb baholandi. Kasallik 14 kun davomida qayd etilmayotgan, lekin bir paytning o'zida hali davolanish kursini davom ettirayotgan bemorlari mavjud hududlar sariq hududlar deb belgilandi. Hozirgi paytda koronavirus kasalligi qayd etib turilgan hududlar qizil hudud deb baholandi. Hurmatli yurtdoshlar, mana shu toifalarga, hududlarga ajratilishdan qat'i nazar barchasida karantin tadbirlariga rioya etilishi lozim bo'ladi. Barcha hududlarda ommaviy tadbirlar, yig'inlar, marosimlar o'tkazish cheklangan. Shunday ekan, karantin tadbirlarini ba'zi bir hududlarda birmuncha yumshatilgani yoki masalan hududni yashil hudud toifasiga mansub deb topilgani bu u yerda ommaviy tadbirlarni o'tkazish, marosimlarni, har xil yig'inlarni o'tkazishga asos bo'la olmaydi. Shunday ekan, har birimiz respublika komissiyasi tomonidan belgilangan talablarga to'liq rioya etishimiz shart. Shunday qilsakgina biz epidemik vaziyatni barqarorlashishiga erishamiz.